Ман сани қутқараман, маликам. Нима бўлди? Сан нега йиғлабсан? Ertaga meni ajdarhoga berib yuborishadi. Har yili ajdarho shahardagi eng chiroyli bokira qizni yeyish uchun so'raydi. Va bu yil o'sha qiz men bo'ldim. Nima uchun men bunaqa chiroyliman, ha? Men seni qutqaraman, malikam. Sen nima ajdarni o'ldirasanmi? Atak osonroq yo'llari ham bor, lekin manaqa boru o'sha men seni shaqillataman, karochi. Boshqa osonroq yo'llari yo'qmi? Ну, yana burningni urib sindirsak bo'ladi. Va sen boshqa eng chiroyli qiz bo'lmaysan. Эх, майлы шақылаты қол.